pastlikka qaytish degani bu o'zimizga qaytish degani, biz o'zimizni anglash degani, o'zimizni tushunish va o'zimizni topish degani. Biz hayotimizdagi barcha muammolar, holatlar, qabul qila olmaslik, kechira olmaslik, g'azab, nafrat, kasalliklar, munosabatlardagi tushishlar, xotirjamsizlik, ilmga yopiqlik, namozlarimizda huzur topolmaslik, Allohdan uzoqlashish, hammasini tagida bitta narsa yotadi. Biz o'zimizni tushunmaymiz. Biz o'zimizni bilmaymiz. Biz buni ilmini o'rganmaganmiz. Bizga buni ilmini o'rgatishmagan. Bizga hayot ilmi. Hayot ilmi nima degani? Ko'pchilik o'ylaydiki, bu hayot ilmi shu hayotga tayyorgarlik bizga o'rgatishgan. Haqiqatan ham biz tug'ilganimizdan keyin, mana shu dunyoni ko'rganimizdan keyin bizga ota-onalarimiz tarafidan, atrof tarafidan, jamiyat tarafidan, qarindosh-urug' tarafidan, chunki bola tug'ildi, u dunyoni ko'rdi, birinchi kimni ko'radi? Albatta ota-onasini ko'radi. Ayniqsa birinchi onasini ko'rishni boshlaydi va onasini nigohi bilan, onasini ko'zlari bilan u dunyoni ko'rishni boshlaydi. Ona qanaqa ko'rsa, bola ham xuddi shunaqa ko'radi. Bugungi mavzuyimiz, ilk mavzuyimiz kechirim mavzusi. Men bu mavzuga boshqacharoq yondashmoqchiman. Nega? Oson tushunishlari uchun, yengil tushunishlari uchun uzoq gapirmayman. Nega? Uzoq gapirishda foydasi yo'q. Sababi ong va oxirgi anglashlarimdan, oxirgi tushunishlarimdan shuni anglayapmanki, ongimiz 20 daqiqadan ortiqcha informatsiyani qabul qila olmaydi. 1 soatlik dars deylik, o'sha 1 soatni 15 minutini qabul qiladi. Qolgan 45 minuti tili yo'q degani.